Merhaba birinchilar. Bugungi videoda biza mana bu Minecraft skin modini yuklab, ammo uni Minecraftga qo'sha olmayotganlarga biz buni albatta sizlarga o'rgatamiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yamiz, like bosib qo'yamiz. Mana bir yuklaymiz, mana xohlaganimizni. Mana yuklaymiz. Man mana buni yukladim. Mana chiqamiz. Mana ushbu modga kirib olamiz. Ushbu modga kirdik, mana. Hozir ochib olsin. Ну, давай bittasini tanlaymiz hozir. Mana bu yerda chiqadi o'zi. Давай qiyin bo'lyapti, shuning uchun mana buni bitta mana chiqdi. Ana bosdik, tanladik. Ana tanladik. Hozir. Mana bu. Mana buni bosamiz. Shuni bosamiz. Mana bu yerda Minecraft degan rasm tushib keladi. Mana Minecraft degan rasm tushib keldi. Yozuv Minecraft degan yozuv chiqdi mana. Ustiga bosamiz. Unda Minecraft haqiqiy bo'lishi kerak. Bu haqiqiy Minecraft. Google'ga MKP deb versiyasini yozasiz, chiqib keladi. O'sha orqali yuklab olishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'lib qo'yamiz, like bosib qo'yamiz va hozir Minecraftga kiryapti. Kanalimizda 546 obunachi yig'ildi, obunachilar. Mingta bo'laylik. Hozir Minecraftga kirib olishini kutamiz ozgina. Mana Minecraftimizga ham kirdi. Xo'sh, ushbu anoni bosamiz. Stop. Hozir bundan mana buni tanlaymiz va mana bu yozuv ustiga bosamiz. Mana bu yozuv ustiga. Shu yozuv ustiga bosamiz. Skinlar ochib olsin. Mana skinlar ochdi. Endi mana bu yozuv ustiga bosamiz. Hamma versiyasida har xil, to'g'ri, lekin shu mana bunday hamma Minecraftda bor mana shu bunday qilish, anaqa. To'g'rimi? Ha, endi biza mana buni bosamiz. Mana bu tepasidagi mana buni. Davay. Bosdi. Bu meni o'zim shaxsiy skinim. Hozir. Ha, ushbu mana ushbu skinimiz chiqdi. Xo'sh, mana buni bosib, mana bu chiqishni bosib, shunchaki chiqib keta olamiz. Mana hozir sizlarga ko'rsatamiz. Mana bunga kirib olamiz. Skin ishlarmikin yo'qmi? Ishlasa obunachilar, obuna bo'lib qo'yamiz, like bosib qo'yaylik. Kommentga yozingizlar, qanaqa videolarda chiqaray, shunaqa videolar, qanaqa video chiqarishimni xohlaysizlar? Kommentga yozingizlar. Давай skin tekshiramiz, qani ketdi. Yo WhatsApp obunachilar, mana bizni skinimiz. Mana. Короче, obunachilar, mana ishladi bu skin. Bemalol mana bu skin, mana bu harakatni sinab ishlatishingiz mumkin. Kanalga obuna qo'ying, layk bosib qo'ying va biza bu videoni tugatdik. Obuna qo'yamiz.